Koyu yap yani, ayıp olur yani. İtiraz bildirsek, bu adam tergovchi aytdi ki, bu aniqman, savolni men beraman. Sizlar javob berasiz. Sizlar itiroz, savol berishga haqingiz yo'q. Yorbek, men ochiq oyda aytaveraman, chunki xudo ko'rib turibdi. Kanvoylar tomonidan US rahbari garovga, garov qo'yishingizga qaramasdan turib, sizga qamoq ehtiyot chorasi berib qo'yibdi. Endi shuni deyaptiki, bitta tilxat yozib bering, 8 million pulga kuyib qolasiz. Xullas, sizga manolarga qo'l qo'ying. Yana aynan nimalarga? O'sha tayyorlagan jinoiy to'plamni ko'ryapsiz. Bunda 168 gan joy yo'q. Mana bilsam, siz aqlli bo'lib ketdingiz. Global TV. Assalomu alaykum. Sizlar bilan men Elorbek Tojiboyevman. Uz Global TV axborot agentligiga kelib tushgan yana bir murojaat yuzasidan azizlar xabaringizlar bor. O'tgan sonli ko'rsatuvimizda Qova qishlog'ida bo'lganman. Namangan viloyati Qova qishlog'ida Tojiboy akaning murojaatini ko'targan edik. Aynan men o'tirgan joyda ayollari bo'lib o'tgan holatda turmush o'rtoqlari qamalganligi holati bo'yicha intervyu olib ketgan edim. Mana aynan Tojiboy akaning o'zlari bilan ko'rishib turibmiz. Biz davom ettiryapmiz jurnalistik surishtiruvimiz. Nima sababdan qamalganligi, nima uchun bu insonga hozirgi kungador tajovuzlar, yana qamashga urinishlar bo'layotganligini va nima uchun qamalganligini Tojiboy akadan bir og'zim o'zlaridan ham eshitamiz. Assalomu alaykum Tojiboy aka, yana bir bor. Mana xabaringiz bor, o'tgan sonli ko'rsatuvimizda aynan sizni qamalganligingiz bo'yicha biz ko'rsatuv tayyorlagan edik. Mana shu men o'tirgan joyda turmush o'rtog'ingiz o'tirib, sizni qamaganligi va o'sha yerda ol-sot holatlari bo'yicha bir ma'lumot bergan edi-da. Biz bo'yicha biz ijtimoiy tarmoqqa yoritganmiz hamda xabarnoma bilan tegishli organlarda tegishliligi bo'yicha xabardor qilgan edik. Mana o'zingiz bilan bog'oyat mana ko'rishib o'tiribmiz, chiqdingiz. Shunga siz nima sabab, nima sababdan sizni to'xtovsiz shunaqa bir qiziqyapmiz-da, nima sababdan sizni shunchalik darajada yomon ko'rishadimi yoki bir qamashlarga urinishlar bo'lyapti-da, to'xtovsiz. Nima uchun haqiqatni ochganingiz uchunmi? Ilyorbek, assalomu alaykum. Avvalambor sizlarga rahmat. Mana qisqa vaqt ichida mani boshimdan ko'p narsalar o'tdi. Shunda ozmi ko'pmi oshnog'ayni tanish bilish, mana advokatlarimiz, Ilyojon siz. Avvalambor sizlarga rahmat. Sizlar orqali mana yana chiqib yuzma-yuz ko'rishib turibmiz. Endi bu qamalishimga asosiy sabab bo'lgan 2010-yilda maktab, mana o'sha yashash joyim bilan maktab chegara hududida tashlandiq 6 sotik yer bo'lyapti. Aynan o'sha biz ko'targan joy. Shuni 2010-yildan burun qara parvarishlab yurib, 2019-yilda prezident farmoni aksiya e'lon qilinganda 50-81 qaror asosida bir martalik aksiya doirasida biz ariza bilan murojaat qildim. Prezident farmonini ijrosini bajaruvchi tuman hokimiyat ishchi guruhi kelib o'rganib, lozim topib egalik huquqini berdi. Umrbodlik. Turmush o'rtog'im nomiga, Zoyit va Gulbahor nomiga egalik huquqi chiqdi. Men 2019-yil shu joyi qaror olganimdan keyin nomaqsad bo'lmasligi uchun parandachilik tashkil qildim. Ikkita ishchi o'rni yaratib, demak, tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanish maqsadida. Parandachilik tashkil qildim. 2020-yilga kelganda mana o'sha devorning narigi tomoni 42-chi internat maktab direktori sobiq Shukurxon Yo'ldoshov o'sha imin 6 sotiga fuqaro Raimjonovga o'zaro kelishib berib yubordi. Orada nizo chiqishi boshladi. Joy maniki, joy maniki dedi. Lekin qo'limda tuman hokimini qarori o'z kuchida bo'lgan holatda bu janjallar kuchayib ketdi. Janjallar kuchayganda shu janjal jarayonlari orasida mani qarorim o'z kuchida bo'lib turgan paytda Raimjonov Rustamga Shukurxon Yo'ldoshov 3 tomonlama shartnoma qilib berdi. Noqonuniy aksionsiz 3 tomonlama mulk qo'mita mana auksionsiz. Mana shartnomani 3 tomonlama qilib tuzishdi. Tuzib berishdi.
keyin xullas orada janjal adovat kuchayib boraverdi. Keyin shundan so'ng mana murojaat qildim kerakli tashkilotlarga, o'zim haqqim talab qildim. Qilgan murojaatlarimni kerakli tashkilotlar, kerakli shaxslar menga bosim o'tkazib yop qo'yishardi. Chunki endi shatta ikki og'iz so'z aytishim kerakdi. Mana sobiq maktab direktori Shukurxon Yo'ldoshov 11 yildan beri maktab direktori lavozimida tuman deputat kengashi uni orqasida turgan yaqin tank vazifasini bajaruvchi shaxslar tevaradi poytaxt tomonda. Shuni hisobiga anchagina bosimlar o'tdi. Oxir adolat qaror topdi. 2021 yili u odam lavozimdan ozod qilishdi. Tasdig'ini topgandan keyin yozgan shikoyatlaringizni topib, qilayotgan xatti-harakatlariga kerakli tashkilotlar huquqiy baho berib, lavozimdan ozod qildi. Endi oradan ozgina vaqtlar o'tdi, ushbu jarayonlar ijtimoiy tarmoqda, YouTube, Facebook kanallarda juda katta shov-shuv bo'ldi. Shov-shuv bo'lib, mana shu qamalishimga asosiy sababchi bo'lgan shaxs Raimjonov Rustam bu yozishdan quruq buxton tuhmatlardan davom ettiraverdi. 2021 yili 21 aprel kuni xuddi mana shu joy sababchi bo'lib mana hozirgi safar tergovga chaqirib qamab qo'yishyapti. U paytda tergov bo'lganini ham bilmayman men. Sudga chaqiryapti, protsessi boshlayapti, sud ikki marta ko'ryapti. Uchinchisi 5 yil beryapti. O'tgan yil 21 aprel kuni 21 yil 21 aprel kuni 168 3 qism bilan 5 yil muddatga qamashdi. Mana sud zalidan qamoq qolishdi. 52 kun turmada saqlandi. Orada 19 kun o'tgandan keyin apellyatsiya muddati keldi. Advokatlarim apellyatsiya yozilgan. Apellyatsiya sudi buzilib ketdi. Sabab nima? Sababi sudyalar 3 sudya mana masalan apellyatsiyamni ko'rgan bo'lsa, arzimagan hali mana ikkinchi tomonimning advokati kelmaganligi uchun sudni qoldirdi. Qoldirib 52 kun ikkinchi kuni viloyat apellyatsiya sudi ko'rildi, haqiqat qaror topdi, yetki ozodlikka chiqdim. Endi 52 kun o'tirgandan keyin chiqdim. Chiqqandan keyin o'zim tadbirkorman. Ashida dam olish maskan bor, mehmonxona. Batni yurg'izib, buni orasida shu 6 sotik joyi qonuniy rasmiylashtirish maqsadida harakatni boshladim. Turmush o'rtog'im yagona dachaga, hali markazga ariza bilan murojaat qildi. U katastrga chiqarar ekan. Kopiyalari bor, taqdim qilganman. Keyin tuman katastr bo'limidan mutaxassislar kelib, joyi o'lchashdi. O'lchab ko'rib, sharq, janub to'rt tomondan qo'shindan rozilik xati kerak ekan. 3 qo'shindan olgandan keyin 4-inchisi maktab direktori, 42-inchi internat o'rimizda devor bor. Hali maktab direktori Hidoyat Toshmatovani oldiga katastr mutaxassislari kelib borishdi. Belgilangan tartibdagi bayonnoma hujjatlarga qo'l qo'yib, rozi emasligini tasdiqlab, peshat bosib berdi. Shundan so'ng ozgina o'tgandan keyin yagona dachadan telefon qilishdi. To'lovni to'laylar. Katastr hujjatlaringiz tayyor dedi. Biz to'lovni qildik, katastr hujjatini oldik. Olayotganda o'sha yagona dachaning mudiriga bitta savol berdim. Mana beryapsiz, bu qanaqa kuchga ega? Buni imkoniyatlari bormi degan savolni bersam, xohlang soting, xohlang meros qiling, xohlang podarka qiling. Demak, davlat xizmatlari markazining mudiri. Markazining mudiri sizga tushunchalarni beryapti. Bu ular o'lguningizcha sizni umrbodlik mana shu joy sizga qarashli huquq berildi, tasdiqlandi. Keyin oradan ozgina vaqt o'tgandan keyin oilaviy o'zimiz bir to'xtamga keldik.
Şar mən bu şəraitimizi yaxşılaş məqsədi de üçə cəyi satışı qərar qıldık. Çüz tədbirkarlı kanalı var. Tədbirkarlı kanalı var. Kanalıqa mən ilan cəyiləşdirdim. İlan cəyiləşdirdim. Üçə cəyi rəsimi, telefon nömrlə, katastrofi hüccətlə, mavcudluğa haqqıdır. Az günə qədəndəki bir neçə fıqaralı xaridar tariqəsində kelişdi. Şunu orası da Alişer isimli şəxs bilən biz gelişib qaldık. Gelişib qalıb. Mən qolumdaki cəmiki yergə ait hüccətləni halgi xaridar Alişer'gə verdim. Mən onu obarıb, tekşirtirib, qorasız ki, oldu satın natar səqiləmizdir. Alişer borib katastrdan vakil, arxitekturadan vakil, mütəxəssislərini olib gelib, joyi ko'rsatib, hujjatlarni bazadan ko'tartirib aniqladi. Oradan 3 kun o'tgandan keyin birgalikda katastrga, notarisga tushdik. Notarisga hujjatlarni taqdim qildik. Shunda notarisi xodim aytdiki, "Mana qaroringiz 5081-chi qaror dedi, 2019-yil berilgan ekan dedi. Hozir 21-yil dedi. Bunu buni hokimiyatga borib, kuchidami, kuchida emasligi haqida dedi, mamatga registratsiya qildirib keling dedi. Biz bordik hokimiyatga, chustman hokimiyatga kirib, umumiy bo'limga borib, mutaxassisga uchrasak, u bazadan ko'tarib o'z kuchida deb mana tasdiqlab beryapti. Buni olib biz notarisga topshiryapmiz. Notaris aytdi, bizim müddətimiz 5 gün dedi. 5 günün içində dedi, 11 təşkilatdan ijobiy xulosa olib, tekshirib chiqqanda ekan dedi, sizlarni keyin chaqiraman dedi. Oradan 4 gün o'tgandan keyin notaris telefon qilib, hujjatingiz qonuniy ekan, oldi sotib qilishingiz mumkin dedi. Keyin biz turmush o'rtog'im birgalikda notarisga bordik. Notarisda kelishilgan 162 million pulni notaris orqali oldik, rasmiylashtirib berdik. Bu 2021 yil noyabr oylarida bo'layotgan voqea. Shundan so'ng 2022 yil may oyigacha hech kim meni bezovta qilmadi. O'z ishim bilan, o'zim o'sha tadbirkorlik. Keyin buni orasida o'sha menga da'vogar bo'lgan, meni ustimdan yozib har xil bo'xton, quruq tuhmatlarni qilgan mana shu 42-chi internet direktor maktabga haqiqat adolat topdimi, qaror topdimi? O'sha joyga men ishga qabul qilindim. Birov o'rniga emas, boshqatdan vakant ochtirib, shu maktabni yordamchi xo'jalik ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari lavozimiga saylandim. Keyin o'zim bilan o'zim bo'lib, maktab tashkiloti ishi bor. Endi shuncha salkam 2 yil maktabni yozib, bir-birimiz bilan adovat bo'lganligi uchun hamma narsaga chek qo'yaylik deb men o'zim yarashuvchi tariqasida bitta ehson qildim kirganimdan keyin jamoaga, ularga, kollektivga, 42-chi maktabni yana andani unutdik, sumalab qo'ydik. Sumalab qo'yib ijtimoiy tarmoqda bu yoritildi. Shundan so'ng shuncha gap so'z o'tib ketdi. Kel dedim, shu kelajak avlodga shu joy uchun deb 150 tup 3 yasharlik archa ko'chatini shaxsiy mablag'imdan olib kelib maktabga ektirdim. Bu ektirildi. Buni mana ekilganlik haqida yashil makon mana tayyor ijtimoiy tarmoqda shov-shuv bo'ldi. Yashil makon. Ya'ni siz tomonidan olib kelingan archa ko'chatlari barchasi ekilgan. Ekilyapti. Ekildi. Ekilganlik haqida yuqori tashkilotlarga rasm tashaldi, ijtimoiy tarmoqlarga tarqatildi. Qilingan ishlarda hisoboti yuzasidan, to'g'rimi? Shunda keyin tuman prokurori bizni sektor rahbarimiz. O'sha mart oyida bo'layotgan narsa shu tuman prokurorini buyrug'i bilan prezident farmonlari bilan ijrosini ta'minlashdi. Tuman prokurori topshiriq berdi. Har bitta mahallaga 20 sotik qalamcha ko'chat ekilsin deb. Jumladan bizni yuqori MFG'ga ham 20 sotik ekish topshirig'i berildi. Shunda
bizi mahallemiz yukarı mahalle ahalı zeç joylashganligi uchun 20 sotik joy muammo bo'lib qoldi. Mahalla komiteti uchun, mahalla komiteti uchun. Keyin mahalla komiteti tuman deputati Sadilla Qo'chqorov menga murojaat qildi. Hamkorlikda ikki kishi tavsiya qildi. Men rahbariyatga chiqdim. Rahbariyat lozim topdi. Biz yer berdik. Birgalikda yuqori mefi mahalla fuqarolar yig'ini ichki ishlar bo'limi ham bizni 42-chi internet maktabi jamoasi birgalikda 27 ming terak qalamchi ko'chati ekdik. Ekkanligimiz haqida endi 27 ming juda qudratli edi, 27 ming hazilakam narsa emas. Shu bahor paytida qayerga keldi u? Shu 42-chi internet maktab hududiga hamkorlikda ekdik. Ekdik, juda zo'r tashkillandi. Viloyatdan, tumandan rahmatnomalarni oldik, ijtimoiy tarmoqqa yoritildi. O'sha direktorimiz intervyu berdilar, rahbarimiz Hidoyat Toshmatova. Keyin xullas kalon ish normalni ketyapgan bir paytlarda mana homiylarimiz, mana shu o'zimiz o'qituvchilarimiz, xodimlarimiz hammamiz birgalikda mana shu ishlarni chin ko'ngildan tashkil etdik. Chunki bu yashil makonimiz kelajagimizni mevasi. Mana bugungi kunda biz bugun mana shu yana bir ishni tashkil etdik-ku. Mana shu maktabimizda 270 nafar o'quvchilarimizga bugun sumalak, ehson sumalagi hamda osh dasturxonini tashkil etdik. Nafaqat o'quvchilarimiz va bundan tashqari mana shu maktabimizdagi Xullas shu paytlarda may 27 ming ektilarimi? 27 ming qalamchi ko'chatini ekdik. Ekdik. Parvarish qilindi, 450 rang-barang ko'chatlarni ekdik. Archa, mevali, mevasiz daraxtlar bo'lib. Keyin buni orasida eng men faxrlanadigan yana bir ish qilganmiz. Yillar mobaynida tosh ko'tarilib, ko'kalanib ketgan bolalar o'yingohi bo'lgan. Stadionda o'yingohi. Yerga turpoq to'ktirib, chim yotqizdim. Chim yotqizib zamonaviy bo'lmasa ham bolalar o'ynaydigan holatga keltirib qo'ydim. Bu qilingan ishlarimdan bittasi. Keyin yillar mobaynida gektar-gektar yer bor. 20 gektardan oshiqroq maktab hududi. Shu 20 gektardan oshiqroq bo'lsa, buni orasida asosan chinor terak shundan 3 gektardan oshiqroq ikkinchi yerimiz mavjud. Yordamchi xo'jalik endi uni ofitsialni menga topshirishgan rahbarimiz tomonidan. Uni yillar mobaynida o'qituvchilar egallab olgan. Yerlar. Ikkinchi 3 gektardan oshiqroq yerni egallab, nomiga 60ga 40 shartnoma qilyapmiz deb turib, buxgalter, zapxoz, direktor bilan kelishib yillar davomida shu davom etyapgan bo'lgan. Keyin men bitta taklif berdim. Endi bundan bag'iga dedim, yerini oliy ma'lumotli o'qituvchidan olib qo'yaman dedim. Olib qo'yib, kam ta'minlangan, oyligi past, uborissa oddiy ishchilar bor. Sharoitiga qarab shularga taqsimlayman dedim. Shu 3 gektar yerni oddiy ishchilarga 50 yillik shartnoma asosida qonuniy qilib turib bo'lib berdim. Shundan keyin shundan keyin ish yaxshi tashkil bo'ldi. May oyiga kelganda oramizda nizo tushib qoldi. Maktab rahbariyati bilan. Zavuchimiz Sattorov Absamad degan o'qituvchi bor. Ilmiy mudir. Haliga xonasiga chaqirdi meni. May oyini boshlarida bo'layotgan narsa. Keyin xonasiga kirdim. Xonasiga kirsam rahbarimiz Hidoyat Toshmatov ham bor ekan. Ular menga ikkita taklif berishdi. Chunki maktab hududida 3ta dam olish maskani, mehmonxona mavjud. 26ta tapchan dam oluvchi kelayotgan odamlarga naqd pulli hisobiga
beriladi. Demolish maskan ham tashkil qilingan. Ayshi joyi bir qismini Zavqoz Ashmedovga bering. Shu odam foydalanib tirikchilik qilsin. Deb mana noqonuniy yo'lga boshlashdi. Bundan ozgina o'tganda siz rozi bo'ldingizmi unga? Yo'q, tushunmadingiz. Bundan ichki oldiroq Zavqoz Ashmedov sohibjonga 15 sutik yer ajratib bering deganda ham bermagandim. Chunki moddiy javobgar shaxs yerdan foydalansin degan joyi yo'q. Bu moddiy javobgar shaxs, shuning uchun bermadim. Keyin rahbarimiz aytgan taklifini men rad qildim. Rad qilib kerak bo'lsa dedim, mavsumiy 3 oyga qonun doirasida o'zimizdan bitta ichki qaror chiqarib dedim, bir kishiga hammasini beramiz. Shartlarimizni qo'yamiz, shartni buzsa ketadi, boshqa dedik. Keyin buni orasida menga ular qarshi chiqishni boshladi. Oradan 3 kun o'tgandan keyin o'sha salkam 20 gektar yerni vakolatini mandan olib Zavqoz Ashmedov sohibiga berib qo'yildi. To'la to'kis. Shunda topshiriq berildiki, 8 dan 5 gacha ish payti, 5 dan keyin hech kim kirmaydi. Kiradigan men faqat Zavqoz deyishdi. Keyin buni orasida men bulletinga chiqdim. Rahmatli akam o'tdilar. Orada ozgina vaqtli o'tdi. Endi o'zim ektirgan, dori soldirgan kartoshkalarim bo'lgandi. Xalqini ham ular kovlab, dehqonchiliklarni fasollab boradi. Bir qismini nomiga, odamlarning ko'ziga ko'rgazma qilib, topshirib qolganini buxgalter, zavqoz, direktor orasida talon-taroj bo'ldi. Keyin shunday ekan, indama yuraverdim. Bag'i nima bo'lsa bo'lar deb yurgan paytimda menga qarshi ikkinchi jarayon boshlandi. Mana 6 sutik joy muammosi. Mana Raimjonov Rustam opa kelib, opa naldiga kelib, ular o'zaro gaplashib, xullas iyun oyida mana ustimdan yozib berdi. Yozib ariza bilan murojaat qildi. Mana arizasi turibdi. Endi bu arizada ko'rsatgan joyi joyi 40 ming dollarga sotgan, qo'lidagi katastrof hujjati soxta deb ayblov bilan. Siz ustingizdan shikoyat bilan chiqyapti. Ya, shikoyat bilan chiqyapti. Endi shu punktda yana qo'yyaptiki, mana qo'limda ijro shartnomam bor, joyimni bo'shatib berish talabini ham qo'yyapti. Endi shundan so'ng prokuratura 35-chi sonli jinoiy ish qo'zg'atdi. Shunda rahmatli hakam o'tgandilar, hayit kuni edi, Qurban hayiti. Dan 2 kun oldi. Qurban hayitining ertasiga tuman prokurorining o'rinbosari Begmatov Ahror telefon orqali menga telefon qilib, tez prokuraturaga tushib keling. Tushib kelmasangiz o'zingizga yomon bo'ladi. Holatingizni qiyinlashtiradi. O'ylab ko'ring deb kun davomida bir necha marotaba telefon orqali chiqdi. Endi birinchidan azadormiz. Bizni akam otam o'tganlar. Patoxonlik keldi ketdi bo'lib turibdi. Ikkinchidan hayit munosabati bilan prezidentimiz 5 kundan berganlar. Keyin men aytdimki, boshliq, xo'p, sangiz dushanba kuni tushaman. Aytgan soatingizga. Bugun yakshanba, bugun keldi ketdi ko'p. Menga imkon bering desam, bu imkon senga qiyin bo'ladi. Yo'qsam turib turgin, kechqurun men boraman. Uyunga bo'ldi. Xullas 7:30da o'sha kuni kechqurun Begmatov Ahror bilan katastr xodimi Abbos degan shaxs bilan birga kelishdi. Abbos ichkariga kirmadi katastr xodimi. Prokuratura tergovchisimi? Ha, o'rinbosari. O'rinbosari. Ha. Begmatov Ahrorjon. Nechinchi ham o'rinbosar? Shu jinoiy ishni o'sha kishi qo'zg'atgan. Yerlarni kurator edi. Keyin menga kelib kutib oldim. Endi eshikdan kim kelsa ham mehmon, hurmatini qildim. Qisam so'riga boraylik degan taklif berildi. So'riga emas, xonadonga uyga kiraylik. Deb uyga kirib, bir pela choy bilan suhbat jarayonini boshladik. Suhbat jarayonida aytdilarki, siz chiqib turing, turmush o'rtog'ingiz Zoyit va Gulbahor bilan. Men tushuntirish xati olishim kerak, dedilar. Keyin u kishiga men aytdimki, har qanday normalni erkagam dedim. Begona
erkeği aldığı hatunun koşup taşkarada durmaydı. Ben şatta duramam. Bu benim yaşayış konudanım. Sizi idareniz bugünde, sizi etkeninizi konardım. Degenim deyken, sal çündüle. Ki hala siz turmuş ortağımız Zoytöy Gülbahar'ı çakırdım. Ahrar Bey yazışı başladılar. Çünkü şatının tepelerini yazıp turmuş ortağım giderdi. Turmuş ortağım devam ettiriş için Ahrar Bey dikte batıp durdular. Ne mene yazışı, ne mene ayçışı dikte batıp durdular. Bu koşarışı başladı. Demek ki ağzı çünüşün bu içe çünturuş katı fukaranın uzunu ağzından çıkan narsa yazılış gerek. O fukaragi size etmekçi prokurorumuz, tergovchi prokurorumuz o'rgatib turibdilar. Keyin men hali joyda bo'layotgan holatga chidolmay qoldim. Keyin Ahrorbekka, prokurorga aytdimki, buni dedim, o'zingiz tayyor yozib tayyorlab kelsangiz qo'l qo'yib bera oladik-ku dedim. Nima kerak bo'ldim? Bo'ldim, o'zingiz yozatib ketdim bo'lgan holatni. Siz qattan bilasiz dedim. Deganimdan keyin ikkisi tushundilar, keyin boshqatdan boshqalik berdilar. Bo'lgan holatni to'la-to'kis tushuntirish xatida bayon etdi. Şimdi kitar çoğlarda ben bir de savol verdim. Savol verip, uşbu mesele bu işe dedim. Oli sudga kasasyon tertibi de bana dedim, müracaat kıyamam, bana nüskası da takdim kıldım. Şu takdim kıyamdayken savol verdim. Ahrar Bey, 2019-20 yılda da şu cancal cereyollarımızda o'zingiz kelgansiz, prokurorumuz bilan birgeliydi. O'zingiz ko'rgansiz, yana o'sha joy. Muddao, maqsad nima dedim? Qamatish kerakmi dedim, yo bitta odamni bir narsa qilish kerakmi? Men tushunmay qolyapman dedim. Hozir menga dedim, na ariza chin ko'rsatyapsiz dedim. Ariza tanishtiryapsiz dedim. Na boshqa qilyapsiz, men tushunmay qoldim desam. Savolni men beraman. Tergov jarayonlarida tushuntirish xati yoziladi-da, arizachi va huquqbuzar, gumonlanuvchi har tarzda ayblanuvchilardan, har qanday ayblanuvchilardan ham va jabrlanuvchidan ham tushuntirish xati olinadi. Tushuntirish xati olinishiga sabab nima? Nima deydi? Yuzlashtirish bayonnomasini tuzishga sabab nima deb so'ralsa, tergov protsessual harakatlarida tushuntirish xatlarida qarama-qarshilik vujudga kelsagina yuzlashtiradi deb qo'ygan joyi bor. Jinoyat protsessual kodeksida ham mavjud bu narsa. Ya'ni sizlarda yozgan tushuntirish xatlarida qarama-qarshilik mavjudmidi? Endi bu qarama-qarshilik mavjuddi. Chunki 2021 yil ham shu tema bo'yicha arizachi Raimjonov arizasi bo'yicha mana jinoiy ish qo'zg'atyapti. Prokuratura tergov qilyapti, tergovchi. Yuzlashtirmayaptimi? Yuzlashtirmayapti. Keyin yuzlashtirmasdan turib, bir 3-4 marta chaqirganda ekan, ichki ishlarga o'tkazyapti. Jinoiy ish. Ichki ishlardagi tergov departamentida tergovchisi Marpaliyev Ahrorbek degan shaxsga mana deylam kelib tushyapti. Ahrorbek telefon orqali meni chaqirdilar, bordim. Borsam xonada qabul qildilar. Sizni jinoiy ishingiz manda turibdi dedilar. Hozir tergovga men olib boraman dedi. Hozir sizni huquq majburiyatlaringizni tushuntiraman dedi. Advokat aytib qo'yganman, u odam bilan shartnoma qilasiz. Ishni boshlaymiz. Bo'pti, nima chaqiringiz? Endi o'zimni shaxsiy advokatim bor. Lekin u kishi ham advokat yollab qo'yibdilar. Dijurni advokat tayinlab qo'yibdilar. Har qanday holatda himoya huquqidan foydalanish huquqingiz bor sizni. Keyin xullas tergovchi Ma'rifaliyev so'roq savolni boshlashdan oldin meni huquq majburiyatlarimni aytishni boshladi. Shuning orasida meni to'xtatib turib, bu tergov jarayonlari, so'roq savol jarayonlari kamera, video syomka ostida bo'lish kerak edi. Meni kamerani yoqib qo'ying degan vajdi keldi. Shunda monitor üstüde turgan kamerani qizil ko'k svet yonib zaps qilib qo'yishdi. Keyin majburiyat tushuntirganda ekan, o'sha majburiyatni gaplar so'zini oxirida mana advokat dedi. Advokat bilan shartnoma qilasiz, bu sizni himoya qiladi deb Tursunboy aka. Sherbadalov. Turibdilar. Keyin men kameraga qarab turib bitta gap aytdim.
Bunu inkor qilmayman. Zapsan qilib qo'shgan bo'lsa kerak. Birinchidan dedim, Ahrorbek dedim, siz kecha meni chaqirganingizda advokating bilan kelgin degan jumlani qo'shmadingiz dedim. Siz kelib keting dedingiz. Men keldim dedim. Bu odamni dedim, men shartnoma qilishga majburmanmi, majbur emasmanmi? İxtiyoriy bo'lsa kerak, ha. Bu odam sizlarga ishlaydigan asosiy odam edi, o'ng qo'lingiz edi. Mani o'zimni advokatlarim bor, bu odam menga kerak emas deb so'roq-savolni tugatdik. Ertaman 9 ga advokat olib kelasiz deyishdi. Chiqib ketdim. Ertasiga advokatlarim shu Ruzani, Sanjar akani oldiga bordik. Bo'lgan holatga bitta iltimosnoma kiritildi. Chunki menga qo'yayotgan ayblovda jinoiy alomatlari yo'qligi aniqlanmaganligi uchun ishni tugatish JPKni moddalari asosida iltimosnoma tayyorlandi. Ma'ruf Aliyevga taqdim qildik. Keyin Ma'ruf Aliyev rad qildi. Javob xatini oldik. Javob xatini olgandan keyin viloyat prokuraturasiga yana iltimosnoma kiritdik. Qonun doirasida o'sha JPKni moddalari hammasi asoslar. Shundan keyin ozgina vaqt o'tgandan keyin Ma'ruf Aliyev boshqa ishga o'tib ketdi. İşki o'tgandan keyin o'sha tergov departamentidagi Otabayev Dilshodbek degan ism shaxsga mana hujjatlarimni o'rganish unga topshirildi. Keyin Dilshodbek chaqirdi, advokatlarimiz bilan bordik. Bir safar borganimizda advokatim Ruzana ham bor. So'roq-savol qilyapti. Bitta narsaga e'tiroz bildirdik. Qo'yayotgan ayblovga e'tiroz bildirsak, bu odam tergovchi aytdiki, bu mani xonam. Savolni men beraman. Sizlar javob berasizlar. Sizlar e'tiroz, savol berishga haqingiz yo'q. O'zingizlarga qiyin qilmanglar deb qo'pol ma'noda bizga takki berdi. Biz xo'p dedik. Keyin bordik, keldik. Shuning orasida bir kun yana advokat Ruzana bilan birga borib, so'roq-savol o'tkazgandan keyin ketmay turinglar dedi. Koridorda tursak oradan 10 minut o'tgandan keyin tergovchi aytdi, "Aka, ehtiyot chorasini o'zgartiraman" dedi. "Hozir qamayman" dedi. Oldimda advokat ham turibdi. Keyin hayron bo'ldiki, advokat javob berdi. JPKni moddalari bilan hamma narsani asoslab turib, javob tariqasida savol berib qo'ydi. Berib qo'yadi. Garov yoqasam garovga almashtiraman dedi. Tergovchini o'zi aytdi. Keyin advokat aytdi, depozit hisob raqamini bering, garov qo'yamiz. Deganimizda ekan, bo'pti dedi, men hozir qonunim ochqaldi, abitxola abitakin beraman dedi. Kutib turinglar dedi. Bir soat vaqt dedi, 8 million puli top kelinglar dedi. Xo'p dedik. Keyin biz puli topdik. Xullas telefon qilamiz, javob bermaydi, kutib turing dedi. Mashinaqa holat bir hafta takrorlandi. Bir hafta takrorlangandan keyin 10 kundagi keyin depozit hisob raqamini berdi. Biz to'lovni qilib, kvitansiyani berib qo'yish maqsadida borganimizda kvitansiyani olmasdan qiynadi bizni. Lekin har telefonda, har xil sabshenada kelmasangiz bo'lmaydi, o'zingizdan ko'ring, har xil hammasi turibdi telefonlarimda. Bu mali urmasdan so'kmasdan ruhiy bosim bo'laverdi. Buni orasida 15 gün viloyatda banisida asab kasalligida davolandim. Keyin davolanib chiqqanimdan keyin tergovchi aldadi. Shu 5 minutda bitta qopdi, bitta qog'oz qolib ketgan ekan. Shuni shunda siz olingi, sizga beray, qo'l qo'yasiz, chiqib ketasiz dedi. Keyin men endi ma'muriy organlarga hurmatim cheksiz. Beyodam chaqirilsa ham hurmat qilib turib boraman. Behurmatlik bo'lmasin, kattalik bo'lmasin degan maqsadimda to'g'ri bordim. Nima ekan holatni bilaychiz. Bu oktyabr 27-chisida bo'layotgan jarayon. Obyekt paytiladi. Keyin shu men borgan vaqtimda sobiq direktor Shukurxon Yo'ldoshov ham o'sha yerda paydo bo'ldi. Maktab direktorimiz Hidoyat Toshmatova ham o'sha yerda keldi. Keyin bir ikki soat mobaynida
sobiq direktor bilan gaplashdik, koridorda o'tirib. Tergovchi xushiga kelib qolsa chaqiradi, xushiga kelmasa kutib turing deydi. Bir 4 soat o'tirilgandan so'ng meni chaqirdi. Chaqirib turib, shunda tergov jarayoni tugagani qo'l qo'yishimni talab qildi. Men qo'l qo'yishdan bosh tortdim. Chunki meni qonuniy advokatim bor, advokatimni chaqirib bergan. Advokat yordamida delani o'rganaman. Kerakli joyini advokat ko'radi. Bizni huquqlarimiz bor. Xo'p, sen men ertaga olib kelaman, yo'qsam kechqurun yetkazib kelaman desam, mumkin emas edi. Dedi-yu, dejurni advokat chaqirib qo'ygan ekan. Oldindan tergalik bo'lgan ekan. Sababi sansiyaga olib ketishda munchagina dela tayyorlanadi. Sansaniki adyenni bo'ladi. Bu oldindan ko'rganman, boshqa qilganman. U dela stol ustida tayyor tayyorlangan holatda turgan ekan. Bu sansiyaga dela sudga taqdim qilish uchun tergovchi adyenni dela tayyorlaydi. Keyin holatni tushundim men. Tushunganimdan demak baribir edim bugun hozir qamarkanda degan fikr miyamda bo'ldi. Keyin shunda qo'l qo'ymasang senga qiyin bo'ladi dedi. Aka dedi, lekin sansiramaysiz sizlar. Sizga qiyin bo'ladi dedi. Xohlagan paytda dedi, o'g'lingizni, bolalaringizni, yaqinlaringizni olib kelishim mumkin dedi. Sabab nima siz oilangizga tajovuz qilish kerak? Tajovuz bo'layotgan narsa u qo'ygan mana ayblov xulosalari bor-ku, tayyorlagan tergovdagi ayblov jinoiy ishga men qo'l qo'yishim kerak. Qilmagan jinoyatimga men iqrorligimmi? Bunga tasdiqlashim kerak. Gap yo'q-da-de. Ha, men faqat ayblovda bitta narsa bor-ki, qo'yilgan aybiga iqror emasman deb yozib qo'l qo'yganman. Lekin narigi bayonnoma boshqa narsalarga qo'l qo'ymaganman. Chunki bayonnomani o'zi yozadi. Undan ko'payib bermagan bizga. Keyin ozgina ruhiy bosim bo'ldi. Bosim bo'lganda ekan keyin men tergovchiga aytdim. Sizdim, tergovchisizdim. Lekin to'g'ri tushuning dedim. Hozir qilyotgan harakatlaringiz dedim, JPKning moddalariga to'g'ri kelmaydi dedim. Sen bana büro bacarayanman dedi. Prokuratura aitken topşuruğu vergen dedi. Şunu büroğunu bacarıp bana stüdyo yapıp çıkamam, sansanok gelemem dedi. İçki işler eti yaptı. Ha, içki işler tergo işçisi. Otobayip eti yaptı. Ha, tikke prokuror büroğu. Maaşı değil edip, maaşı yönümge teyit edildi. De. Değilen kurtarıp stol görüp. Her gün çünkü kısa bir yanma bana dedi. Yaş böyle geldi. Ki, dejurni advokat, man kendi oyla bilan sudga chiqdik. 27-inchi kuni 6:30larda menga ehtiyot chorasi qamoq almashtirildi. Almashtirilib, iltimos qilganimdan keyin bitta o'g'ilcha bilan yuzlashtiruv CV'dan qildi, bitta telefon va majburiyatlarimni to'g'ri berdi. Talab qilganimdan so'ng sanzani berib, ichki ishlarga kiryotgan paytimda, chunki cho'nchagimdagi buyumlar ham bor edi. Moshinam kalitlari bor edi. O'g'ilchaga berdim. Shu ichkariga kirganimcha 23-gacha UST bo'ldim. Birinchi o'pirilgan kuni eng qiziq bo'lgan joyi, hali ichkariga kirgan odam biladi, tashqarida yurgan odam bilmaydi. Yerdagi rejim, muhit sal boshqacharoq, teskarisi. Bu tergovchi Otabayevning buyrug'i bilan mana bir eng bir tor kameraga tashlashdi. Ya'ni ichkarida shu savolni bermoqchi edim, yaxshi ochdingiz o'zingiz. Sizga ichki ishlar tomonidan, ya'ni o'sha JEP jazoni ijro etish muassasasida sizni vaqtincha saqlash izolyatorida sizga nisbatan bosimlar bo'ldimi? Kuch ishlatish, ruhiy bosim bo'ldimi? Bo'lgan bo'lsa kimlar tomonidan bo'ldi? Kim sizni bosim o'tkazdi? Elyorbek, men ochiq oyna aytaveraman, chunki xudo ko'rib turibdi. Kani oila tomonidan, IUS rahbarlari tomonidan menga bosim bo'lmadi. Ularga gap so'z yo'q. Shu belgilangan tartibda hammasi vazifasini bolalar nihoyatda zo'r. Men ularga rahmatim aytib qo'yishim kerak. Ya'ni GM xodimlari tomonidan emas. Menga
tergovchi tomonidan. Ha, sizga GM xodimlari tomonidan emas, ya'ni tergov departamenti xodimlari tomonidan bosim bo'ldi. Qanaqa bosimlar bo'ldi? Kim bosim qildi sizga? O'sha birinchi kuni o'sha bir xonaga tashlaganda, xonada kasal qichima toshib ketgan jinoyatchi sherigimiz bor ekan. Mahbus. Mahbus. Unga dori-darmon ham, sanchasi ham, yana qiyin-ku, rivojlanib ketgan kasal. Keyin men o'sha kano oilaga iltimos qildim. Buni bir adi xonaga o'tkazish kerak. Bu yuqumli deganimdan keyin uni boshqa xonaga olib chiqib ketishdi. Ertasi kuni tergovchi bordi. Tergovchi borib, xullas edi. Manolaga qo'l qo'ying dedi. Yana. Aynan nimalarga? O'sha tayyorlagan jinoiy to'plam bor-ku. Jinoyat ishi qo'zg'atilish to'g'risidagi qarorga. Tugatish to'g'risida. Keyin aytdim, mana dedim, advokatim bor, advokatimga murojaat qiling. Kelsa, birgalikda ko'ramiz. Yoki menga telefon qilib bering. Sal rash kelib chiqib ketdi. Ertasiga keyin farzandim, o'g'lim Jahongir kirdi. Endi huquqi bor, bir martasi uydan keyin tergovchi bergan ekan, advokat bergan ekan. Kirib apellyatsiya yozdik. Dushanba kuni apellyatsiya ko'riladi. 72 soat vaqtimiz bor edi. Yaxshi dedim. Ko'p emas. 3 minut gaplashdik xolos. 3 minut, 3-2 ta nazoratchi orasiz. Gaplashdik. Keyin o'sha kuni shanba edi. Yakshanba kuni dam olish kuni. Xodimlar dam olyapti. Soat 2:30 da tergovchi oldimga kirdi. Tergovchi oldimga borib, tilxat yozib bering, garovni qaytarish to'g'risida. Chunki 8 million hisob raqamida pulim bor. Qo'ygansiz. Siz garovga, garov qo'yishingizga qaramasdan turib, sizga qamoq ehtiyot chorasi berib qo'yapti. Endi shuni deyaptiki, bitta tilxat yozib bering, 8 million pulga kuyib qolasiz. Ha, davlatga o'tib ketib qolishi mumkin. Shuni sizga men qaytarib beraman, dedi. Kim aytdi shu gapni? Tergovchi aytyapti. Tergovchi Otabayev aytyapti. Men aytdim, birinchidan dedim, yozmayman dedim. Ikkinchidan dedim, o'shandan bollar uyga o'tkazib yuboringlar dedim. Kerak bo'lsa dedim. Men dedim, u kuyib qolar ekan, boshqa degan maqsadda emas, men uni garovga qo'yganman. Sud yakuniga qadar garovda turadi. Sudni hukm bilan pulni olishim mumkin dedim. Men bu vakolatimni bilaman dedim. Qonun qoidasini. Sen qo'ymaysanmi? Qo'ymayman dedim. Ketdi. Kechqurun soat 8:30 larda yana keldi. Yana chaqirdi. Chaqirib turib, apellyatsiya yozibsiz. Menga qo'l qo'ying. Nimaga apellyatsiya yozdingiz? Apellyatsiya o'zgarmaydi hech narsa. Hamma yo'q gaplashilgan, kelishilgan degan gapni ishlatdi. İşletkendeyim ki ben şüphelenişi başladım yani. Mail edin, bana oğlu Huda aldım, Huda adan dedim. Kiyen apelasyaya çıktım. Seyşen bakımına apelasyaya çıkanımda apelasyaya uz kişide kaldı. Dışarı bir etken de uzgarışsız kaldı. Yani sizi kamuk çağrısını uzgartırış doğrusu kirletken dava arayacağız. Kanatlandırılmadı. Ha. Kiyen geldim. Kiyenimdeyken bir kun o'tgandan yana tergovchi keldi. Tergovchi kelib, DNA'ni olib keldi. Qo'l qo'ying, dedi. Qo'l qo'ymayman dedim. Keyin jicha baqir chaqir qildik, qaytib ketdi. Oradan ozgina o'tgandan siz qanaqa odamsiz? Nimaga har joyga murojaat qilib tushyapsiz? Mana bu murojaatingizni, mana men Raimjonov to'g'risida men bosh prokuraturaga yozgandim harakatlarini. Bu Otabayev qo'lida turibdi. O'rganish, tergovga qadar surishtiruv ishlarini Otabayevga topshiribdi. Keyin men kuldim. Buni qilgan harakatlar yer bilan oid. Buni dedim, prokuratura shug'ullanish kerak edi. Nima uchun siz ko'ryapsiz? Bunda 168 degan joyi yo'q. Mana bu desam, siz aqlli bo'lib ketdingizmi? Yo'q, men aqlli bo'lmadim. Sen bitta tushuntirish xati yozing dedi. Keyin oldimga tayyor chiqarilgan blanka tushuntirish xatini qo'ydi. Men yozdim.
boshida yozganimdagi fikrdan qaytdim. Fikrdan qaytganim, men oldinlari ko'p ko'rdim. O'sha tushuntirish xatini yozib, borib topshirsangiz, JPKni 82 va 84-chi moddalarini asosiy qilib, haligini tugatib qo'yaveradi ular. Shunaqangi nima yo'llari bor. Keyin yarmiga yozganimdan keyin haligi narsa miyamga kelib qoldi-yu, yirtdim. Yozgan narsamni yirtdim. Boshqa listga bosh prokuror nomiga ariza yozdim. Palonchisidagi bo'lgan fuqaro palonchi xatti-harakatlarga qilgan murojaatimni o'zingiz nazoratga olib, oqlonni adolatli hukm chiqarishingizga chiqarishni yordam berishingizni so'rayman degan mazmunda berdim. Berganimdan keyin sal tergovchining g'ashi keldi. O'tadigan gap bo'ldi. Keyin oradan vaqtlar o'tdi. Vaqtlar o'tib 23-chi kun kutilmagan holatda sudga chiqdik. Sud jarayoni adolatli, oqlona o'tdi. Chustuman sudyasiga rahmatlarim bor. Men ko'rgan prosesdan xursandman. Juda adolatli, oqlona ko'rildi proses. Nemaysiz? Apellyatsiya instansiyasi hozirgi bo'lib o'tgan apellyatsiya instansiyasi sudi qaroridan rozisiz? Ichingiz chiqdi. Ha, chunki muddati keldi. Chunki mana tergov jarayonlari ham 5 oy bo'ldi. 5 oydan beri o'zi muddati kelib qoldi. Chunki mana qonunda belgilangan tartibda, masalan, tergov harakatlari 3 oy bo'ladigan bo'lsa, meniki 5-chi oyda tugayapti. Tergov harakati. O'zi mana sud protsessida, sud jarayonlari boshlandi. Men bitta narsa umid qilaman, shu adolat qaror topadi. Albatta. Degan umidda turibman. Endi o'shada bitta narsaga yana izoh kiritib ketsam. Yuqorida aytib o'tgan 6 sutik, salkam 6 sutik yer maydoni shuncha g'alvalarga sababchi bo'ldi-da. Lekin mana shu 42-chi internet maktabi bo'ladigan bo'lsa, mani qonuniy hujjatlarim rasmiylashtirilgan joyimda shuncha g'alaba bo'lib turgan bo'lsa, savol tug'iladi, nima uchun internet hududidan 3 ta joy sotildi yer maydoni? Qolganlarga e'tibor qaratilmayapti-yu, aynan sizniki qonuniy qarorlari bilan bo'la turib, sizningkiga e'tibor qaratilyapti-da. 3 ta yer maydoni sotilgan. Ikkitasi 2 qavatli uy sotilgan. Solib, bittasida fuqaro yashayapti-yu. Bundan tashqari yana 2 ta 3 ta joylar sotildi. Qarang, qo'lida hech qanaqa hujjat yo'q. Men hali olgan odamni sotayotgan joyim yo'q. Bada huquqiy baho berishini so'rayman. Shu joyam davlatniki, maktabniki bo'lsa, qo'limda hujjatim bo'lsa, 2010 yildan beri yurimman. Ha, yerdan davlatning mulkini taron-taroj qilib, direktor, buxgalter, zapqoz tergovchi borib, xullasida ma'lumotlarga qo'l qo'ying dedi. Yana aynan nimalarga? O'sha tayyorlagan jinoiy to'plam borku. Jinoyat ishi qo'zg'atilish to'g'risidagi qarorga tugatish to'g'risida. Keyin aytdim, mana dedim, advokatim bor, advokatimga murojaat qiling. Kelsa, birgalikda ko'ramiz. Yoki menga telefon qilib bering. Sal g'ash kelib chiqib ketdi. Ertasiga keyin farzandim, o'g'lim Jahongir kirdi. Endi huquqi bor, bir marta uydan keyin tergovchi bergan ekan, advokat bergan ekan. Kirib apellyatsiya yozdik. Dushanba kuni apellyatsiya ko'riladi. 72 soat vaqtimiz bor edi. Yaxshi dedim. Ko'p emas. 3 minut gaplashdi xolos. 3 minut, 2 ta nazoratchi orasiz gaplashdi. Keyin o'sha kuni shanba edi. Yakshanba kuni dam olish kuni. Xodimlar dam olayotgan. Soat 2:30 da tergovchi oldimga kirdi. Tergovchi oldimga borib, tilxat yozib bering, garovni qaytarish to'g'risida dedi. Chunki 8 million hisob raqamida pulim qo'ygansiz. Siz garovga garov qo'yishingizga qaramasdan turib, sizga qamoq ehtiyot chorasi berib qo'yapti. Endi shuni deyaptiki, bitta tilxat yozib bering, 8 million pulga kuyib qolasiz.
ha, devlet kutup kitap alış mümkün. Şunu siz gibi ben kaytarı veremem dedi. Kim ayetti şu gün? Tergo uç ayeti yaptı. Tergo uç. Otobayi ayeti yaptı. Ben ayettim. Birinciden dedim. Yazmayayım andı. İkinciden dedim. Üçüncüden dedim. Bolları uygulatı zor eyledi. Kerabı sevdi. Ben dedim. Küp kalarken başka diye maksatlamazdım. Ben onu garavga koyacağım andı. Süt yakınlığa kadar garavda oturadı. Sütte hüküm bilen öpüllü oluşum mümkün dedim. Ben bu vakaletimi bilemem dedim. Onu koydasın. Sen koymuyorsun ben mi? Koymayayım ben mi? Ketti. Keşkonun saat 8.30'da yine geldi. Yine çakırdı. Çakırıp durup apelasyon yazıp siz. Ben bir yakol koyayım. Demek apelasyon yazdın giz. Apelasyon uzgarmaydı işlerse. Ama yok gepleşirken, kilişirken diyen gepli işletti. İşletken de ki ben şüphelenişi başladım yine. Bayladım, bana oğlu kudadım, kudadan dedim. Ki apelasyaya çıktım. Seyşembe günü apelasyaya çıkanımda apelasyaya uz kişide kaldı. Dışarı bir etken de uzgarışsız kaldı. Yani sizi kamuk çağrısını uzgartırış doğrusu kirletken dava arayacağız. Kanatlandırılmadı. Ha. Ki geldim, ki gelimdeyken bir gün otkendeyken yana tergovuş geldi. Tergovuş gelip diyelim ap geldi. Kol koyayım diyordu. Kol koymayayım anladım. Cice bakır çakır kıldı. Kaçıp gitti. Oradan oz günü otkendeyken siz zıdık kanaka odam sizdi. Demek ki her cihazı müracaat kıldı şey yapsız. Ben bu müracaatin gizli. Ben Rahim Canı Polis'de. Ben boş prokuratörüye yaz geldim. Harekatlarını. Bu otobayı kolu da durdu. Organize. Tergovga kadar sürüştürü işlerini otobayıpki topşırıptı. Ki ben küldüm. Bunu kıyan hareketleri yer bilen ayet. Bunu dedim, prokuratörü çoğundan iş gerek ediyor. Ne için skor yapsın? Bunda 168 genç oyu yok. Bana bu, bana bu, bana bu desem, siz akıllı yapıp gittiniz mi? Yok, ben akıllı yapamadım. Sen bir de çöntürüş katı yazayım dedi. Yen oldum ki tayyor çıkarılayan blanke çünkü şartını koydu. Ben yazdım. Başıda yazgenimdeki fikirden kaçtım. Fikirden kaçtım. Ben oldunları kup kurdum. Bu şey çünkü şartını yazıyor. Borup topşırsanız. JPK'nı 82-84 inç modellerini asası yıkılıp halini tüket koyuyor öyle. Şuna kankindim ben yolları kurdum. Ki yarım gün yazgınımdaki halgın arsa miyam gibi kaldı ya yırttım. Yazgın arsa mı yırttım? Başka ilişki, baş prokuror namı arize yazdım. Palançı ise dedi ki bugün fuhara palançı pat hareketler ki kılgın müracaatım mı? Uzingiz nazarat ki alıp aklanı adaletli hüküm çıkarışınız ki çıkarıştı. Oradan bir işin sorayım adı ya mazmunda oldu. Bir bergenimdeyken sal tergov için kaç geldi. O tezecek yap oldu. Ki oradan vaktli oldu. Vaktli oldu 23. gün. Kütülmeden olattı. Sütge çıktık. Süt cereyanı adaletli aklına oldu. Çüstüme sütgesiye rahmetlerim var. Ben görgen presesten kursam var. Bu adaletli oklana kuruldu proses. Ne misiniz? Apelasyon insansı, hazır ki bulup otken apelasyon insansı sudu kararından razısınız. İçiniz çıktı. Ha, çünkü müddet geldi. Çünkü bana tergov cereyanları 5 ay oldu. 5 aydan beri o müddet gibi kaldı. Çünkü bana kanunda belgilenen tartıpta mesela tergov hareketleri 3 ay böyle diyorum bu ise bana ki 5. ayda tüge yaptı. Tergov hareketi. O zaman süt prosesle, süt cereyolla başlandı. Ben bir tane arsa ümit kılaman, şu adalet karar topadı. Diyen ümitte durum var. Şimdi şeyde bir tane arsa yine izah kritik etsem. Yukarıda ayeti bütügen alt sütik, sarkam alt sütik yer maydanı şunca galvelege sebepçi buldu da. Lekin mana şu 42. internet maktabı bo'ladigan bo'lsa,
mani qonuniy hujjatlarim rasmiylashtirilgan joyimda shuncha g'alaba bo'lib turgan bo'lsa, savol tug'iladi, nima uchun internet hududidan 3ta joy sotildi, yer maydoni. Qolganlarga e'tibor qaratilmayapti. Aynan sizniki qonuniy qarorlari bilan bo'la turib, siznikiga e'tibor qaratilyapti-da. 3ta yer maydoni sotilgan. 2tasi 2 qavatli uy sotilgan. Solib, bittasida fuqaro yashayapti. Bundan tashqari yana 2ta 3ta joylar sotildi. Qarang, qo'lida hech qanaqa hujjat yo'q. Men hali olgan odamni sotayotgan joyim yo'q. Bada huquqiy baho berishini so'rayman. Shu joyam davlatniki, maktabniki bo'lsa, qo'limda hujjatim bo'lsa, 2010 yildan beri yuribman. Ha, yerdan davlatning mulkini taron-taroj qilib, direktor, buxgalter, zapqos sotib olibdi-ku. Nima bo'lganiga chora ko'rilmaydi. Ha, bunaqada masalan maktab taron-taroj bo'lib ketadi-ku. Qani qonun? Bir adolat degan narsa bor. Lekin umid qilaman, Xudo xolasa ushbu masalani ham bir ko'tarib, kerakli mutaxassislar yaqin qilib o'rganib chiqadi. Men umid qilaman. Mana sud jarayonlarim adolatlik boshlandi. Xudo xolasa adolatlik oqilona yakun topadi. Mana bu masalada ham noqonuniy direktor Zapxos Ashmedov, Bog'altir Botirjon bilan xatti-harakatlariga norozi bo'lib murojaat qilganman. Sotib olingan yerlar korrupsiya alomatlarini fakti isbotlab qo'ydim. Endi umid qilaman, kerakli mutaxassislar o'rganib bir ijobiy fikr bildirishadi. Shu o'rinda aytib o'tamiz, hurmatli kuzatuvchilar, Oliy sud raisi B. Islamovdan ham, Baxtiyor Islamovdan ham umid qilamiz. Ayni damda mana apellyatsiya instansiyasida bu odam qamoq ehtiyot chorasi o'zgartirilib ozodlikka chiqqan. Hozirda aynan shu ish yuzasidan yana sud jarayonlari ketyapti. Oliy sud raisi Baxtiyor Islamov aynan mana shu fuqaroni ishi nazoratga olib beradi degan umiddamiz.